qachon qarasang telefon o'ynaydi telefonsiz hayotga o'rgatishimiz kerak allohsiz hayot bo'lmasligini tushuntirishimiz kerak telefonsiz hayot bo'lishini tushuntirish uchun bir necha kun telefon bermang kerak bo'lsa bir hafta bir oy bir yil telefondan mahrum qilib qo'ying bo'lar ekanmi yashasa bo'ladi judayam qaytaga yaxshi yashasa bo'ladi telefonsiz xotirjam halovat topib yashasa bo'ladi lekin allohsiz yashab bo'lmaydi ana shu telefonni ko'pchilik nima qilyapti allohga shirk keltirib qo'yyapti ta deydi alloh taolo ko'rmaysanmi deydi havoyi nafsini iloh qilib olganlarni u nima degani u havoyi nafsini nimani xohlasa shuni bajarishga berilib ketgan banda o'zini havoyi nafsini iloh qilib olgan bo'lar ekan holbuki biz olloh nima desa shuni bajarishga moyil bo'lishimiz kerak haris qiziquvchi rag'batli bo'lishimiz kerak ammo allohning o'rniga havoyi nafsimizni qo'yib nafsimiz nimani xohlasa shuni amalga oshirish uchun tirishib harakat qilaversak demak biz nafsi havoyimizni quliga aylanib qolimiz uni iloh qilib olgan bo'lib qolamiz yoki telefonni yoki boshqa bir narsani mana bu borada biz farzandlarga ibrat bo'lishimiz kerak albatta shirk eng katta zulmdir deydi alloh taolo